Assalamualaikum Beruniy ahli. Bugun Beruniyda toza traktorlar keldi. Kelgandan bir 20 kunday bo'ldi. Shuning uchun necha satdingiz? Bir 15 tanasi ketdi. Hozir ko'rsataman sizlarga manzilimizdan boshlab. Manzilimiz mana Buxoro kafesi. Mana Beruniyning istirohat bog'i ilk buna 4 yo'l. Shu yerdan turib, ona qachon edi? 15 tanasi ketdi o'zim постоянно shu yerda ko'ryapman. Bu yoq chetdan toza traktorlar bor. Hammasi paket. Gap so'ziga javob beradi. Dokumentlarini ham hammasi ofisi mana shu yerda. Polni ishi kelib, sotib olib, kelishib, iloji bo'lsa shuni YouTube'dan bizning nomimdan kelsangiz kelishadi, sketkasi bor. Meni kelib so'rasangiz ham bo'ladi, siz studiyada bo'laman. Assalomu alaykum. Mana traktorlarimiz bugungi kunda qulaylik fermerlarimizga qulaylik yaratish darajasida shu narsalarni ishlab turibmiz. Bu traktorlarimiz Germaniya, Xitoy asosida yaratilgan bir zamonaviy traktorlar, ekonomishni fermerlarimizga yaxshi narsa olib turibmiz. Endi bu dehqon fermerlarimizga va o'rtacha fermerlarimizga, katta fermerlarimizga va har turli narsalarni yaratib turibmiz. Mana shu yerga olib turibmiz. Mana agrotexnika narsalarimiz bor. Hamma narsamizni shu Beruniyga kelsanglar ofisda o'tirib, batafsil ma'lumotni o'tirib gaplashib, mana boshlig'imiz bilan hamma narsani bilib olsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Baholar qanchadan berasiz? Shu eng arzon 90 kuchtimiz 335 milliondan boshlanadi. Hozircha bizlar kelib turgan eng qimmati 740 million so'm 260 ga ega. Eng kattasi 260 ga ega. Hozir mana ko'p talabalarimiz bari shuna urib turibdi. Og'ir texnika, balon ham katta, lemkin selki, qiliq 5 korpus, 6 korpus deb bildirmaydi. Tek mana 116.04 imiz bor. Hozir ko'p odam shunga ikkisi bu 160 ga ega, lekin 500 million so'm bahasi. Arionning pulini bundan ikkini beradi. Hozir eng zo'r zamonaviy narsa saylaki ekonomishni. Buni kuzib narsa Xitoy bo'lgan bilan motor karoki Germaniya zo'r. Hozirgi bizlar kelib turgan narsa bu disko barana deydi. Bu Polshaning narsasi, Polshadan kelingan. Bu bizlarga dim zo'r narsa, kasaga zedog'on. Masalasi bizlarning Xorazm bilan Qoralpaqa dim kerak narsa. Bu narsani afzalligi bahorgi paxta ekishda dim zo'r. O'zlarimiz yerlar bor, Toshxirmon, Beruniyda dim ko'p, shunga bu majburlik yer. Kasak ezadi, o'zi shu bilan 2 marta o'tadi, izini 3 malabas paxtani ko'raveradi. Dim qulay narsa, zo'r. Ana shu narsa. Endi mana bu dilnovozimizga o'tsak, o'zlarimiz bu dilnovozimiz bu ko'p odam tushunmaydi bu narsani. Dilnovoz yer tekizda bu saralaki rasxod deydi. Saralaki rasxod bo'lgan bilan bug'doy eksak, masalan, bug'doyimiz 25 sm berib turgan bo'lsa, bu narsa bilan eksang, bug'doy 40 sm, 50 sm bug'doy beradi. Bu tekizlangan yerda bug'doy birinchi 3-4ta zidan o'ladi bug'doy. Bu narsada zi bo'lmaydi, tekiz bo'ladi. Suv ekonomishi suv bo'ladi ichida, suv turadi. Shuning uchun zo'r zot ana shu olib fermerlar ishlatsa, bizlar Xorazm Qoralpaqa o'zi pashti 100% bo'lgan hisobi, endi 2-3-ga o'tib ketdik bu narsa uchun. Ana shunday murod diskimiz-ku, dim zo'r. Ana yana bir traktorlarimiz turibdi, yaxshi ham keldi ular. Yaqinda ana dilnovozlarimiz, ana ko'ramiz hozir borib. Ana afzallik mana Bu traktorlarimiz paket-ku. havo bu traktorlarning bari paket. İçinde bulonbilari bilan hamma narsasi turibdi. Havo. Zo'r traktorlar, hammamiz paket traktorlar. Mana bu dilnovozimiz oqshom keldi, razborka bo'lib tiklandi, o'zi terdik shu yerda. Riyami o'zi kelib turibdi. Zapchas hamma narsasi bor o'zi. Hozir zapchas hamma narsasi bor bizda. Mana bu 20.04 imiz oqshom kelib tushdi bu. Paket bu. Bu 20.04 bu paket paket. Buna bu toshi bu. Endi qistiradilar buni bolalar xudo xolasa azonda. Bu 20.04 imizni bir yeri zo'r. Lemkin selki hammasini bildirmay ko'taradi bu. Zo'r zot. Bildirmaydi. Yana buni afzalligi zo'r. Bizda 2 yillik garantiyamiz bor. 2 yil
hech yana tegmaysiz. Kulish ham urmaydi. O'zlarimiz boramiz, 24 soat xizmatda bo'lamiz. 10 bolamiz boshlab turgan. Kecha kunduz ish bo'ladi bizda. 24 soat ishda bo'ladi kelsangiz. Hamma narsamiz bor. Ana OPSimizda Aptol filtrni deyim bor. Telefon nomeri yozib turadi, ko'rasiz. Ana shunda ishlab turibmiz, hammamiz bor. Shunda odam bo'ladi. Qaradim Qoralpoq bari shu yerda. Zapchas filtr hammasi keladi. Shuning uchun zo'r. Odamlar kelasizlar, ko'rasizlar. O'zim bu traktorimizni minib birgan odamlarimiz ko'p, 3 yil bo'ldi minib turibdilar, zo'r. To'xtamaydi, Xudoga shukr, hamma yeri zakonni chiqdi. Yana traktorga gabi kuchli, traktorimiz arzon. 740 million so'm mana shu traktorimiz. 200 ot kuchga ega. Bu yerda hozir boshqa traktorlar variantlaringiz ham bormi? Masalan, zakaz qilib beraman deganlar. Bo'ldi, traktorni markasini ochsa bo'ldi, hammasidan bor o'zimiz olib beramiz. Bo'ldi, ishlarini bir ko'ramiz onda. Mana menda ko'rsatib turadi motosati 12 soat 9. Menda bilan standart работа нормальный deydi. Bu ishlab turibdi, нормальный. Bu dolinasi hamma narsasi. Bu maytafoni mana lyuksus. Bu paralari ustuniki, bu konditsioner. Mana konditsioner tamam o'zi. Mana desangiz o'zi motor qo'shadi. Hamma narsasi o'zida, kolonkalari, bu ручной gaz. Yo'q, ketadi bu. Bu lyuklari bor, hamma narsasi. Masalan, endi bu hamma narsasi bor. Bu yoqda baqalashib, kolonka, buni yashning İçinde bir Kerak arzuları var, kulişi var, veci var, stakan qo'yamiz. stakan koyduğumuz. Hozir buni netsak shum bo'laman, bunda qanday bo'ladi? Bir qilib ko'rik qani. Tovushlarni eshitdik buni qanday enjir bo'ladi. Aha. Gaz verilgan dırılırlar. Bunu bana endi ekeymiz. Почти. Ya şu yok onun içinde. Encir. Bu to'xtatang qani. Сразу içini, сразу yanadi. Chiqib ketib boshladi ekan mana. Mana nu narsalar shuncha narsa bu mana to'g'rimizmi nu o'zi bek tushunmayman-da. Bu skort çek, palajin bu sport skortdan beri var. O palajinni aslan bu zanneniki. O ruşno tormoz. Bu pedal ayak tormoz. Bu gaz, bu mufta, bu ruşno tormoz, bu kutunu vomaniki, bu pirodok. Agar mana neni o'ylagan vaqtda ularni ham Mana ularning bir cheki mana. shu yoqda To'g'ri shu chek bilan boshqariladi bular. Mana bilan. Bular maytafoni, bu paralari, bu konditsioner, bu tabloda ko'rsatib turadi hamma narsani. qishda qanday bo'ladi? Qishda pechkasi bo'yicha hammom bo'ladi. Mana pechka sas. Yozda konditsioner. 24 soat muzqaga qo'yib turadi, transportda ichini 15 minutda muzqaga ketadi. Endi ichini salon normal, sraz bo'lsa kerak. Salon normalni qo'tlab qo'yib, perslarni ko'rsataman mana. Motorni ko'ramiz endi qo'tlamdi-ku, bu narsa mana tushuntirib o'taman da o'zlarini. Paket qo'yman, paket. Bu motori. Bu narsamiz bu konditsionerdi, radiatori, bu narsa bochkasi, bu radiatorimiz masinaning korobkani sovutib turuvchi bu. Отдельно bular bo'lak bo'ladi. Bu korobkani sovutuvchi. Mana bu turbinaniki bu, turbokompressorning radiatori bu, отдельно bu ham отдельно ishlangan. Bu motorning radiatori отдельно ishlangan 3 bo'lak radiator bor edi. Konditsioner, turbokompressor, motor radiator, motor sovutgich radiator bu yerda. Hammasi bu yerda, turbokompressor bu yerda, konditsioner motor gap yo'q, motor чистый, original. Yana 2 yillik garantiya bor bunun içinde. 2 yillik. O 2 yillik. May aptolunu vaqtında almashtirib, vaqtında filtrini qo'ysa, o'sha cho'tka traktor. Tortib erinmaydi. Fermerlar erinadi. 10 soat, 20 soat, 30 soat o'tib ketadi, so'ng qo'yamiz deydi. Bu so'ng bizaga keladi. Undan bu ne bo'lmaydi. Bo'lmaydi deydi. Masina ko'rsatib hammasi. Akkumulyatorlar original. Bu akkumulyatorlar yo'q bu yerda. Original akkumulyator o'zini neydi ki, hamma narsa kachествоsi zo'r, maylarimiz
aniq İtalyadan quyilgan orijinal moy, gidromaslaqadin, hamma narsasi. Buna motori, buna ko'tlari hammasi, bolalar ham bir garantiyalı narsa. 2 yillik garantiyamiz bor. Hammasi o'zini vaqtida ishlansa, perodok deganda ketgan emas. Perodok mustahkam ishlangan. Perodok chotki. Hammasi gap yo'q. Buni konditsionerimiz, hamma o'zi filtrimiz. Har yerda chang kap mana tiqilavergandan keyin o'zlarimiz aytib ustini отдельно yana bir nima qo'yilib, changi tiyini to'kib tushiriladi. Bu o'zi filtrga qarab kelmaydi bu. Prob qo'yilgan, shodan chang, shodan tushadi. Bu motor uchun ishlangan narsa. Motor chang bo'lmasa, motor olib qo'yilib yemaydi, chotki ishlaydi. Traktor hazilib yuradi. Filtrimiz 3 dona filtr qo'yilgan, doполнительно 2 filtr edi avvalgilar. Bular 3 ta bo'lib chiqdi. Endi qaytadan o'zimiz qo'ydirdik. 3 filtr bo'lingan. Moydan ushasa zo'r bo'ladi. 3 filtr. Kompressor bor. Bir so'z bilan aytganda inomarka ekanda. Aytganda inomarka bir odamlar moylovomini beradi. Moylovommi buni? Moylovoni puli baribir bor. Moylovon yana chotga yuradi bu. Moylovoni buni berganda, buni berganimiz yaxshi. Hozir ko'p odam o'ylaydi, "Vaqt traktor chiqqan bu" deydi. Biroq ko'tini tindi o'tiribdi tirray. Biroq biz ham bu bundan quvvatli. Zo'r zot, gap yo'q narsaga. Chotga. Mana. Hamma narsa fermerlarniki. Endi shartlari qanday bo'ladi? Shartnomasi qanday? Shartlari endi masalan kredit chiqaraman desa shu mashin bilan bir xil. Mana 160 million, 110 million pul bo'lsa mikrokreditga chiqarib beramiz. Odamda kelsa kechqurunlardan xudo xolasa qayim. Kredit chiqarib, paxlab 18% dan bo'ladi. Kvartalniy bo'ladi. Oyma-oy to'lanmaydi. Hamma narsa xolasa mikrokredit, xolasa agrolizm bo'lsin. Bu fermerimiz o'zlariga bog'liq. Xolasa o'zini otini chiqarib beramiz. Servisimiz mana shuda. Mana servisimiz eshikka hamma narsa shuda 24 soat ishlaydi. Xizmatdamiz shuda. Postoyanno telefonda bo'lamiz. Kimga o'ch kerak bo'lsa telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Shu kanalda deb aytib kelsa, kanalda omad, kanal zo'r. Kanalga kuch-quvvat, like bosuvdan qochmanglar. hammaga tarqatib kerakli odamga yetib borsa, kerakli odamlar olsa, xudo xolasa. Xudo xolasa zo'r. Hammamiz shuda. Mana Buxoro kafening onlaynidamiz. 24 soat sudamiz, kelinglar. Kelaverasizlar, so'ranglar, kelishinglar. Sizning xohlagan turingizda hammasidan bor. Kanaldan bundan kelsangiz, обязательно kelishadi. Bonuslari bor. Обязательно aytib kelinglar, agar shundan ko'rgan bo'lsangizlar. Like bosinglar обязательно. Bir like'dan menga pulam tushmaydi, chunki просто ko'ngil ko'tariladi. Tarqatinglar, ko'ngil ko'tariladi, чтобы. Bonus bor. Mana eldimiz bahar, mana bugun уже 4-5 kuni ish mumkin emas bo'ladi, basa-bas bo'ladi. Shunday ekan, bosing, ag'aylaringizga yuboring. Hammaga rahmat. Kanalda mana aytganda bir filtr shuncha berib beraman. Bo'ldi. Bir filtr ham qimmat biroq, bir filtr beraman. Bo'ldi, qo'shib beratan narsalar ham bor ekan. Rahmat hammaga. Что ты sen? Sichqonga bo'dag'ir ekan, o'zi shada tutgan bu nima?